Vessalamu ala khayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu. Elhamdülillah. Allazi bi ni'amihi tetimu s-salihat. Allah subhanahu wa ta'ala. Mana shu yerga bosib kelgan qadamlarimizga Alloh taolo har bittasiga ajr hasanatlar yozgan bo'lsin. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu suhbatida Jannatul Firdavs o'tirishimizni nasib qilsin. Amin. Payg'ambarlarning qissalarini davom etarkanmiz, mana bugun qissalarda eng ajibi va eng nodiri bo'lgan Yusuf alayhisolamning qissasini boshlaymiz. Bu qissani boshlashdan burun o'tgan suhbatimizdagi Lut alayhisolam va u kishini qavmi bo'lgan Sadum qavmini ustida sodir bo'lgan ba'zi ishlarni qisqa takrorlab qo'yadigan bo'lsak, toki keyingi mavzuga ulanib ketishimiz osonroq bo'lsin. Mana payg'ambarlarda Karim payg'ambarlardan bo'lgan Lut alayhissalom yer yuzida buzg'unchilikni cho'qqisiga chiqqan, yer yuzida yashagan xalqlarning eng rasvosi bo'lgan Sadum qavmiga payg'ambar bo'lib yuborilganini ko'rdik. Va bu qavm payg'ambarlarda tarixida, insoniyat tarixida eng fosiq, fisq-fujurga to'lgan, kufr va fahshga botganligini ko'rdik. Ulardan burungi qavmlar albatta kofirlari bo'lgan, mu'minlari bo'lgan, fosiqlari bo'lgan, lekin ifloslikda, razillikda bularda tengi bo'lmagan. Va u qavm mana sizlardan burun hech kim qilmagan ishni qilasizlarmi deb Lut alayhissalom turib Alloh taolo bizga bayon qiladiki, ular ana shu ayollarni qo'yib, erkaklar bilan aloqa qilishlikda o'zlariga odat qilib olganlar edi. Shuning uchun ana shu qissadan shunday xulosalar oldiki, bu ifloslik bilan shug'ullanayotgan ba'zi odamlar bo'lsa, yer yuzida bu bizning qonimizda, bizning genlarimizda, bizning yaralish tabiatimizda shunaqa bor degan paytda, na'udhu billah Allohga ular tuhmat qilayotgan bo'ladi. Insonda tabiatidagi bor narsa, biz shunday bo'lib yaralgan bo'lsak, tabiatimiz shunaqa bo'lsa, bizda nima ayb degan paytda Allohdan qo'rqsinki, agar insonda tabiatida bu narsa bor bo'ladigan bo'lsa, Sadom qavmidan burungi qavmlar ham bu narsa bilan shug'ullangan bo'lishi kerak edi. Valaqot anzarohum batshatana fatamaru bil nuzur. Dar haqiqat Lut alayhissalom ularni bizni azobimizdan ogohlantirdi, ular ogohlantirishni yolg'on deb yuz o'girishdi. Qavm bu payg'ambarga itoat qilishdan bosh tortgandan keyin Alloh taolo tomonidan yuborilgan baloga ro'baro bo'lishdi. Mana Jabrol alayhissalom ana shu qishloqni ostiga qanotini bir uchini kirgizdi va ko'tardi osmonga. Ko'tardi. Shunda rivoyatlar kelyaptiki, qishloqda yashaydigan it va xo'rozlarni tong sahardagi qichqirgani yoki hurganligini osmon ahli farishtalar eshitishdi. Va qishloq ahli esa osmon farishtalarini tasbihlarini eshitishdi. Ana shu joyda ularga Jabrol alayhissalom qichqirishligidan burun musavvomatan har bitta kofirda, har bitta fosiqda ismi yozilgan toshlar kelib boshiga yog'ildi. So'ngra bitta qichqirdi, hammasi to'kilgan tutdek bo'lib qoldi. Va avvalgi qavmlarga balo kelgan bo'lsa, Samud yoki Od qavmlariga o'xshash qavmlar yer yuzida bir vayron bo'lgan bo'lsa, yer ustida ularda asarlari qoldi. Shunday emasmi? Mana Samud qavmidagi gapirgan paytimizda Madinani shimoli g'arbida 380 km uzoqlikda ana shularda maskanlari qolgan. Ba'zi bir asoratlari, alomatlari qolgan. Ana shularni ko'rib ibratlanishligimiz uchun. Lekin bu qavmda asarlarini ham Alloh taolo yer yuzida qoldirmadiki, ana shu qishloqni Jabrol alayhissalom ko'targan holatda to'ntarib yerga tashladi. Toki bunaqa fisq, bunaqa fujur yerni ustida alomati ham qolmasin. Mana hammamiz bilamiz, hayvonlar ana shu bir vabo kasali tiyadigan bo'lsa, sibirskiy yazva deymizmi va boshqa kasallar. Ana shu kasalga uchragan hayvonni o'ldirilib, kuydirilib, kuli 7-8 metr chuqur kavlab ko'mib ustidan turpoq tortiladi, toki yerni betida qolmasin. Shunga o'xshamaydimi? Lekin shayton degan lain bor ekan, insonlarni vasvasa qilishlikda, qiyomatgacha vasvasa qilishlikka Allohga va'da bergan ekan, ana shu qavm yo'q bo'lib ketgandan keyin ham mana ishni davom etkizgan boshqa haqlar bo'ldi. Mana hozirgi kunda ham dunyo miqyosida gapiradigan bo'lsak, bularning ham o'zlarining haqqlari bor. Shundaymi? Inson huquqlari va hokazo shunga o'xshagan chiroyli bir shiorlar bilan ba'zi o'lkalarda o'zlarining jamiyatlari bor.
ularda haqlari ham himoya qilingan. Lekin bizning islomimizda, Qur'onimizda bu narsa juda bir razil ish ekanligini Alloh taolo mana Lut alayhissalomning qissasini bayon qilib bizga buni ko'rsatgan bo'ldi. Halok bo'lganlarning ichida Lut alayhissalomning ayoli ham bor edi. Alloh taolo Qur'oni Karimda yuhrijul hayya minal mayyit va yuhrijul mayyita minal hayy. Alloh tirikdan o'lidi chiqaradigan, o'likdan tirikni chiqaradigan zot deb o'zini sifatlaydi. Ya'ni yaxshi odamda bolasi albatta doim yaxshi bo'lavermas ekan. Yomon odamda bolasi ham doim albatta yaxshi yomon bo'lishi shart emas ekan. Alloh aytibdi, tirikdan o'likni chiqaraman deydi. Ya'ni tirik jonivorni o'ldirsangiz o'lik bo'ladi. Endi o'likdan tirikni chiqaraman deganda biz ko'raylik, ana shu tuxumda o'lik narsa edi. Lekin tirik bo'lib chiqmayaptimi? Ana shu mang'izni olaylik, daraxtni mang'izini. Agar shuni yeyvorsangiz yo'q bo'lib ketadi, lekin ekib qo'ysangiz unib chiqmayaptimi? Ulamolar shunga yana bir ishora qilishar ekanki, Alloh o'likdan tirikni chiqaradi degan oyatda yaxshi odamda bolasi yomon ham bo'lib qolishi mumkin. Yomon odamda bolasi yaxshi bo'lib qolishi ham mumkin. U kimning qo'lida? Alloh taoloning qo'lida. Farzandlarimizga Allohni tanitib tarbiya beramiz, lekin yana qo'rqamiz, Parvardigor adashtirib qo'ymagin ularni. Otasi kofir edi Ibrohim alayhissalomda, bolasi payg'ambar bo'ldi. Otasi payg'ambar edi Nuh alayhissalomda o'g'lini, bolasi kofir bo'ldi. Qiyomat kunida Alloh taoloning huzurida hech kimga hech qanday bahona qolmas ekanki, meni otam yomon desa, bitta payg'ambar keltirilar ekan misol. Meni bolalarim yomon desa, yana bitta payg'ambar misol keltirilar ekan. Ayol kishiga meni erim zolim edi, erim fosiq edi, ibodat qilishlikka qo'ymasdi desa, Fir'avnning ayoli Osiyo onani misol qilinar ekan. Seni ering Fir'avnchalik zolim edi. Bir odam xotinim yomon edi, xotinimga xotinimni yo'l bermasdi desa, mana shu ikkita payg'ambar keltirilar ekan. Lut alayhissalomda xotini nima edi? Kofir edi. Zaraballohu masalan lilladina kafaru murata Nuh va murata Lut kanata taxta abdayni min ibadina solihayn fa khonatahuma. Alloh kofir bo'lgan kimsalarga Nuh va Lut alayhissalomlarning xotinlarini misol qilib keltirdi. U ikkala ayol Allohning solih bandalarining ostida edi. Erlari payg'ambar edi, lekin xiyonat qilishdi. Bu xiyonat izzat nafs sharaf xiyonati emas. Bu aqida xiyonati. Payg'ambarlarning hayotida, payg'ambarlarning nasli nasabida sharaf ormonimiz xiyonati bo'lishi mumkin emas. Alloh taolo bu narsadan saqlagan. To'g'ri, Lut alayhissalomning ayoli kofir edi. Qavmini fisq fujuriga Lut alayhissalomning sirlarini ochib chiqib aytib, ularga yordam beradi, lekin o'zi zino, fahsh bilan shug'ullanmagan edi. Payg'ambarlarning nasli bu narsadan pokiza hisoblanadi. Demak, eri payg'ambar bo'lsa ham, agar xotini ana shu payg'ambar bo'lgan erni e'tiqodi bo'lmasa ekan, hech qanday asqatishlik bo'lmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qizi Fatimaga aytadi, "Ey qizim", deydi, "bitta xurmo bilan bo'lsa ham sadaqa qilib o'zingizni jahannamdan uzoqlashtirib oling, chunki qiyomatda Muhammad qiz ekan deb qarab o'tilmaydi", dedi. Otamiz xor oladimi, opa-dadamiz eshon o'tganmi bo'ladi-yu bizda. Men palonchilardanman, to'kinchilardanman deb. Hatto Rasulullohni farzandi aytayapti, "O'zingni o'zing saqlab ol", deyapti. "Men hech narsa qila olmayman u kunda", deyapti. Anbiyolar nasli fahshdan pok bo'ladi. Lut va Sodom qavmi o'rtasida bo'lgan ishlar mana Ibrohim alayhissalomni tirilik paytida yuz berdi deb aytdik. Ana endi bugungi qissaga o'tamiz. Bu Yusuf alayhissalom qissasi. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadzal Qur'an va in kunta min qablihi laminal ghafilin. Bu qissada ikkita payg'ambar, Ishoq, Yaqub ibn Ishoq va Yusuf ibn Yaqub, Yusuf va Yaqub alayhissalomlarning qissasi haqida so'z ketadi. Qur'ondagi eng go'zal, eng shirin qissa mana shu desak xato qilgan bo'lmaymiz. Bu qissa bitta surada boshlanadi, shu surada tugaydi. Hech qaysi Qur'ondagi boshqa payg'ambarlarning qissalari bunaqa kelgan emas. Yusuf surasi Makki suralardan. Mana bilamiz, Qur'ondagi suralar ikkiga bo'linadi. Makki va Madaniy suralar. Makkada nozil bo'lgan suralarda asosan qo'rqituv, vay, nazir, xushxabar bo'lgan, iymon e'tiqodga dalolat qiluvchi bo'lgan
oyatlar bilan to'lgan. Payg'ambarimiz 13 yil Makka'da yashagan bo'lsa, iymonga da'vat qilgan. Hukmlar tushgan emas deyarli. Endi Madinaga ko'chib borgandan keyin hayotni tartibga keltirishga bo'lgan hukmlar tushdi. Makki suralarda asosan qattiqlik, oxiratdan qo'rqitishlik degan mavzular bor. Lekin bu sura Makka'da tushishligiga qaramasdan bunda o'quvchi uchun bir rohat bor, halovat bor, huzur bor. Nimaga bunaqa? Mana aytdik, boshqa suralar sochiq, boshqa payg'ambarlarning qissalari sochiq holatda kelgan. Mana masalan, ana shu Musa alayhissalomni gapiradigan bo'lsak, Qur'onda 73 ta o'rinda bo'lingan Musa alayhissalomning qissasi. Agar uni bir chekadan tafsir kitoblarida ko'p bo'lishiga qaramasdan, Musa alayhissalomning qissasini jamlab bir narsa tayyorlayman degan odam qiynaladi. Chunki 73 ta o'rinda kelgan. Qur'onda bir chekasidan oladigan bo'lsak, Baqara surasidan boshlanadigan bo'lsa, sigir voqeasidan boshlanadi. Alloh taolo sigir so'yishlikka buyurdi deydi. Sigir so'yishgacha chakanish bo'lganmi? Ular qani? 24 ta, 25 ta suradan yig'ish kerak bo'ladi 73 ta o'rindan. Bir sura keladi, 5 ta oyat Yunus alayhisalom haqida kelib turib, shart to'xtaydi-da Musa alayhisalomga o'tib ketadi. Shart to'xtaydi-da Shuayb alayhisalomga o'tib ketadi. Lekin bu sura bir boshlandi, uzilmadi. Nimaga bunday sura nozil bo'ldi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makka'da odamlarni iymonga da'vat qilar ekan, Makka Qurayshidan kofirlardan juda ko'p aziyatlarni ko'rdi. Payg'ambarimizni ana shu Makka'ni aziyatidan to'sib turgan kishisi bu amakisi Abu Talib edi. Yoshligida shu kishinikida katta bo'lgan, payg'ambarimizni yaxshi ko'rgan kishi, payg'ambarimizni Abu Talibni yaxshi ko'rgan, lekin kofirligicha o'lib ketgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ana shu Qurayshdan himoyachisi bo'lgan Abu Talib vafot etgandan keyin, suyangan, ishongan bitta odami vafot etgandan keyin 3 kundan keyin Hadija onamiz vafot qiladi. Ya'ni payg'ambarimizga tirek bo'lib turgan 2 ta odam 3 kun ichida vafot etadi. Ko'yini cho'kib, inson mahzun bo'lib turgan paytda uni ko'yini ko'taradigan bir ikki og'iz shirin gap gapiradigan birodari bo'lsa qanaqa bir yaxshi narsa. Qo'yinga o'tib ketadi bu kunlar ham. Sabr qiling deydigan bo'lsa, shu gapni eslatish kerak. Biladi sabr qilish kerakligini. Biladi o'tib ketishi, lekin shu gapni kimdir aytish kerak. Endi agar shu taskin berayotgan odam so'zga usta odam bo'lsa qanaqa bo'ladi taskini? Agar bu taskin berayotgan odam sizga haqiqatan yaxshilikni ravo ko'rib, so'zga usta bo'lib, Allohning ilmidan xabardor bo'lib turib taskin bersa qanaqa taskin bo'ladi bu? Payg'ambarimizga bu sura taskin bo'lib tushdi. Alloh taolo payg'ambarimizni ko'yini cho'kib turgan paytda ko'yinini yumshashlik uchun, ko'yinini ko'tarishlik uchun dori qilib tushirdi bu surani. Shuning uchun Makka'da tushgan suralardan Yusuf surasini farqi shunda. Ato rahmatulloh aytadi, mahzun, bir qalbida g'ami bor odam Yusuf surasini o'qir ekan, albatta bir huzurni, rohatni topadi bundan. Bu sura biz hali kirishganimiz yo'q suraga. Biz bu surani boshqa suradan farqi, fazilati narx haqida gaplashyapmiz. Ya'ni eshitishlikdan burun nimaligini tushunib olaylik, toki mazasini yaxshiroq tushunaylik. Toki uyqu suramay o'tiraylik akalar. Hud surasidan keyin nozil bo'lgan. Hud surasida asosan mana Samud, Lut, Hud ana shu qavmlarning hikoyalari keladi. Va bizga ma'lumki, Nuh alayhissalom da ham, Hud alayhissalom, Solih alayhissalomlar da ham qavmlari vayron bo'lgan. Bir qavm keldi, payg'ambar yuborildi, iymon keltirmadi, vayron qildi. Payg'ambar keldi, qavm kofir bo'ldi, vayron bo'ldi. Ana shundan keyin tushgan sura Yusuf surasi qalbga taskin beradigan, qalbga huzur bag'ishlaydigan sura bo'ldi. Payg'ambarimizni himoyachisi Abu Talib vafot etdi, orqasidan Hadija onamiz vafot etdi. Hadija onamiz haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam umrini oxirigacha yaxshi so'zlarni so'zlagan. Hadislarda keladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qilganlar, kamola minar rijali kathir va lam yakmul minan nisa illa arba. Erkaklardan juda ko'pi deydi, kamolatlik darajasiga, komillik darajasiga yetdi. Ya'ni Allohga roziyga yetishdi dunyoda o'zida. Payg'ambarlar, nabiylar, siddiqlar, shahidlar, avliyolar juda ko'p bo'ldi erkaklarda, lekin ayollardan faqat 4 tasi kamolat darajasiga yetishdi deydi.
Ulardan Osiyo binti Firavun, zavjati Firavun. Firavunning ayoli Osiyo. Va Maryam binti Imron, Imronning qizi Maryam, Iso alayhissalomning onasi. Va Hadija binti Huvaylid va Fatima binti Muhammad. Mana shu to'rtta ayol mukammal, komil ayol bo'ldi deyildi. Ana shu Hadija onamiz vafot etgandan keyin payg'ambarimiz har kuni bir eslab qo'yardi yaxshilik bilan. Hattoki mana Oyisha onamiz Abu Bakrning qizi payg'ambarimizning ayollari Rasulullohda deydi, xotinlarining ichidan faqat Hadijaga rashq qilardi deydi. Kunlarda birida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hadija undoq edi, Hadija bundoq edi deb zikr qilgan paytda Oyisha onamiz achchig'i kelib ketdi, "Ha nima endi? Bir qari kampir edi-da. Ha Alloh sizga undan yaxshirog'ini berdi" deganda Rasululloh bu so'zidan qattiq bir achchiqlanib yuzlar qizarib ketdi-ki, "Yo'q" dedi. "Allohga qasam, hargiz undan yaxshisini bermadi. Odamlar menga kofir bo'lganda birinchi yo'l iymon keltirdi. Odamlar mendan o'zini mahrum qilganda moli bilan himoya qildi va Alloh faqat Hadijadan farzandlarni menga berdi" dedi. Mana shu yaxshi ko'rgan ikkita odamidan ayrilib payg'ambarimizni ko'ni cho'kib turgan paytda Alloh taolo Yusuf surasini nozil qildi. Va mana shu yil Amul Huzn, qayg'u yili deb nomlandi. Ya'ni bu sura nozil bo'lib, go'yoki Alloh taolo xafa bo'lmang, albatta g'am qayg'udan keyin yengillik keladi degandek edi. Fa inna ma'al usri yusra. Albatta bitta qiyinchilikda yonida ko'p yengilchiliklar bo'ladi. Bu surada ibrat, dars va mavizalar karvoni keldi. Bu ayetlik boshqa qissalar sochilib kelgan, lekin bu sura bus-butun keldi. Imom Qurtubiydan Alloh taolo Qur'onda bu qissalarni daraja-madaraja go'zal suratda birin-ketinlik bilan nozil qildi. Masalan, Ibrohim alayhissalomning qissasiga murojaat qiladigan bo'lsak, "Fama labisa anjabi ijlin hanif." Ya'ni uzoq turmadida semiz sigirni keltirdi. Boshqa surada "Faroga ila ahlihi faja'abi ijlin samin." Oilasini oldiga chiqib ketdi-da semiz buzoqni olib keldi. Ya'ni ikkita oyat yig'sak, demak, Ibrohim alayhissalom semiz va pishirilgan buzoqni olib kelib mehmonlarga qo'yilganligi ma'lum bo'ladi. Ya'ni yig'ish kerak buni. Mehnat qilish kerak, u yerdan qarash kerak, bu yerdan qarash kerak. Lekin Yusuf alayhissalom surasini o'qisak, birodarlar, unaqa mashaqqat yo'q. Bir chekadan ketadi bir hikoyadek. Imom Qurtubiy aytadi, Yusuf alayhissalom qissasi Yusuf surasidan boshqa o'rinda kelmadi. Bilinmadi. Muxoliflar, ya'ni Qur'onni Allohning kitobi emas deyotgan muxoliflarga bir hujjat bo'ldiki, agar qo'lingizdan kelsa, uzuq-uzuq qissalarni keltiringlar, Qur'onnikida qolib olsin. Ya unga yaramasanglar, biz butun bitta sura ham keltiringlar, hikoya keltiringlar, Qur'onda qolib olsin. Bu Alloh taolaning chaqiruvi qiyomatgacha yashaydigan nafaqat insonlarga, balki jinlarga ham xitob bo'ldi. Alloh taolo mana Qur'onda "Qul la inistamatil insu wal jinnu ala an ya'tu bimisli hadzal Qur'an la ya'tuna bimisli ma walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira." Ayting, agar insonlar ham jinlar ham jamlansa, mana shu Qur'onga o'xshagan narsani birga keltiramiz deb, bir-birimizga yordam berib turib Qur'onga o'xshagan narsani keltiramiz desa ham, aytingki, ular hech qachon bu narsaga qodir bo'lmaydi. Bu chaqiruv, bu vizif qiyomatgacha turadi. 10 sura degan Alloh. Yaramaganda bitta sura degan. Bitta oyatni ham keltira olmaydi insonlar. Chunki bu Robbil Azizza va Jalla kalimalar hisoblanadi. Xo'p, qissani boshlaymiz endi. Qissani boshidan boshlaymiz. Eng go'zal qissani boshlaymiz. Alloh taolo boshlagandek boshlaymiz. Astagfirullah billah alif lam ro tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun nahnu naqussu alayka ahsanal qasas alif lam ro bu ochiq kitobning oyatlaridir. Albatta biz Qur'onni ochiq arab tilida tushirdik shoyat aql yurgizishliklar uchun. Qur'onni arab tili haqida, arab tilida nozil bo'lganligi haqida 7 oyat keladi. Ya'ni arab tilini boshqa tillardan ustunligi ham shunda. Avvalambor Qur'onning tili, jannatiylarning tili bu. Til o'rganishga agar rag'batimiz bo'lsa, Qur'on tilini o'rganaylik, arab tilini. Chunki Alloh taolo arab tilida tushirdi Qur'onni. Jabroil alayhissalom arab tilida yetkazib berdi. Payg'ambarimiz arab tilida o'qib berdi. Jannatga kirganlarning tili ham arab tili bo'ladi.
Biz sizge bu kıssalarda içinden en güzelini sözler veremez. Kıssa degen söz, kasas degeni bir haberde arkasından başka haberde gelişliği. Yani Musa Aleyhisselam'da anası, ana şu sevatke salıp suyu akız organ payıttı ve kaletli uhtihi kussi deydi. Anası kızı getirdi, yani küzatı bargin deydi. Arkasından barıp karab getirdi deydi. Yani bitti haberde arkasından ikinci haberde gelişi kıssa deydi. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima ohayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Biz sizga qissalarda eng go'zalini so'zlab beramiz. Mana shu Qur'onda oholanki siz bu narsalardan g'ofil edingiz. G'ofil degan sifat mana shu qissadan bexabar edingiz deyapti Alloh taolo. Allohni zikrdan g'ofil emas bu yerda. Siz mana shu qissadan g'ofil edingiz. إذ قال يوسف لأبيه يا أبتي إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. وقتی که یوسف otasiga aytdi, otajon, men 11 ta yulduz, oy va quyoshni menga sajda qilayotganini tushimda ko'rdim. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Bu tushingizni akalaringizga aytmang. Sizga bir hila makr qilib yomonlik qo'ymasin, chunki insonga albatta shayton ochiq dushmandir. Ru'ya degan so'z bu insonni tushida ko'radigan narsasi. Endi ru'ya bo'lib turib qisqa to bilan tasniya bilan keladigan bo'lsa, toy tanis bilan keladigan bo'lsa, kishi uyg'oqligida ko'radigan narsasi. Bu yerda ru'ya kadab turib tushingizda deyilyapti. O'ngida ko'rgani yo'q. Demak Yusuf alayhissalom tushida ko'rgan edi 11 ta yulduzni, oy va quyoshni unga sajda qilganini. Yaqub alayhissalom tushlarda ta'birini bilmasdi. Xuddi biz siz bilan bilmagandek. Tushlar haqida nima deymiz? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarida keladi, yaxshi tushda yaxshi odamlarga aytinglar, yomon tushda birovga aytmay qo'yinglar deydi. Ya'ni tushda yaxshisi bo'lsa aytinglar, yomonni aytmaslikka buyurilganmiz biz. Tushlarda ta'birini biladigan Yusuf alayhissalom edi. Undan keyin boshqa hech kimga berilgan emas bu ilm. Shuning uchun bitta odam kitobcha ochib o'tirib, tushlarda ta'bir qiladigan hunarga ega bo'lgan bo'lsa, bu odamda jicha rost ko'rmasligida shubha qilmasak bo'laveradi. Yusuf alayhissalomda 11 ta ukasi bor edi. Binyamin o'zini bitta onadan tug'ilgan ukasi edi. 6 tasi boshqa ukadan va 4 tasi Yaqub alayhissalomning 2 ta cho'risidan farzandlari edi. Ya'ni 11 ta ukasi bor edi. Yaqub alayhissalom farzandlarining ichidan Yusufni boshqalardan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rardi. Va akalariga bu narsa yoqmasdi. Binyamin ham yomon ko'rishadi-yu, lekin yosh kichkina bo'lganligi uchun Yusuf yomon ko'rganda yomon ko'rishmas edi. O'zi bir odamda bir nechta ayoli bo'lsa, yoki bir nechta farzandi bo'lsa, bittasini boshqalardan ko'proq yaxshi ko'rishligi ayib emas. Ayib nima? Buni bildirib qo'yishlik. Albatta, 4 ta bolangiz bor, 5 ta bolangiz bor, bittasini ko'proq yaxshi ko'rasiz. Bu haliga qalbda bu boshqaramaysiz bu narsani. Bittani ko'proq yaxshi ko'rishingiz haq, lekin buni bildirmaslik kerakki, to boshqa farzandlar o'rtasida bir-biriga nisbatan adovat degan hissi uyg'otib qo'ymasin. Lekin Yaqub alayhissalom bu narsani oshkor qilar edi. Ya'ni bir soat ham yonidan ketishligini xohlashmadi, xohlamasdi Yusuf alayhissalom. Va kazalika yajtabika robbuka va yuallimuka min ta'vilil ahadis. Yaqub alayhissalom mana shu tushdi ta'birni aytib davom etkizadiki, Alloh sizni dedi. Tolla bo'lar ekan dedi. Akalaringiz ichidan butun yer yuzida yashayotgan hozirgi davrdagi odamlarni hammasini ichidan tolla oladi, sizga tushlar ta'birini o'rgatadi. Va otalaringiz Ibrohim Ishoqqa bergan ne'matini, otangizga bergan payg'ambarlik ne'matini sizga to'liq qilib beradi. Ya'ni tushlarni ta'birini o'rgatadi. Bu qissada Alloh taolo yahudlarga javob berdi. Yahudlarda Yusuf alayhissalom haqidagi qissalar bor edi. Lekin to'liq emas edi. Chola bo'lsa ham orasiga ko'p inhiroflar, o'zgarishlarni kirgizish o'rgan edi. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kelib Yusuf alayhissalomning qissasini yahudlar so'raganda Alloh taolo mana shu surani javob qilib tushirdi. Laqad kana fi Yusuf va ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin. Yusuf va akalarining qissasida so'rovchilar uchun belgilar, javoblar bor. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن أصبى إن أبانا لفي ضلال مبين. Aki ülkeler toplanıp açtı ki Yusuf bizden köre otamızga mahbubroq.
Bu halen ki biz usbamız. Usba, 10 tada aşırak cemaat, Araplarda usba deyiladi. Bu atamız açık zalalatta dedi. Atası kim idi? Kim idi kişi? Peygamber bugün atası ki zalalatı nisbatla şey yaptı. Yani insan özünü hak da bilgenden ki, roparasta türken adam ne mi buluş gerek elbette? Nahak buluş ne gerek? Okutulu o Yusuf. Yusuf'u öldürürler de işte. Öldürelim Yusuf'u dedi. Yani karim, ata bitti balasını köbüren yaş görüşünü bildirip koyuşlu ki, akanı ülkanı öldürüşü geçer fikir yalı bari yaptı. Çünkü fazlantılar gibi bugün muamelede bittiğini başkalarından aşk körü bor muydu? Adamlar gibi kör satır. Şunda ana şu akı ülkelerde katta aslan bugün Yahuda etti ki, yok öldürmeyeler dedi, öldürüş dedi katta günah dedi. Avit rahuhu ardan, yaksı dedi, adaştırıp çıkar varayla yerimizden. Sonra yaklu lakum vajhu abikum ve takunu min ba'dihi kavman salihin. Şurali bir manalar var. Çıkar varalar Yusuf'tu. Yusuf yok bugünden ki en atı eledi yüzü sıla geburladı. Sıla diyem yaş görerdi. Kim? Tövbe kıvalasına. Yani kişi aval günah kılıçtı niyet kıptırı arkasından tövbe kıvalamadı yaptı. Yani kıp koyup durup bilip bilmezden mecbur bulup kıp koyup kılengen tövbe başka. Lekin mürcellatı alman kıvalı bir risk kıvalı şunu. Kim tövbe kıvalamadı. Şu kişinin tövbesi kabul buladı mı dese ulamalar etedi. Tövbe eşiği her daim açığı değişedi. Şaşırmıyordur öyle kulasaya. Lekin musibet ne de? Musibet aşı tövbe kılıçlıkta ilgir mi ki insan deyken saval duradı. İki tane ülke Banu Surayel'den rivayetlerde geledi. Ülke takvadar, ibadethan, eke dedik ki, ana şu meyşet gibi elip gitken fasık, neçi yıl ekesini davet kıldı. Unamaya yürüp Allah bir gün kalbiye saldı da boldan ülkem aldıya bağırıp benim ibadet kılıyor, tövbe tazarı kılıyor, karıp kaplandı. Allah tamamen karıp bitti kadar bastı. Nergi ülke, şunç yıl ibadet kıldım. Ancak oldu kayıp kılma gelin ki bir kayıp kılıyor dedi, büyük karıp çıktı. Allah ikerasını canını aldı. Kim kayıp etti? Sizlerden bir kişi dedi Resulullah, bir ömür cennet amalını kılıyor dedi. Cennetin ortasında bir zira kaladı dedi. Ana şu bir zorada bitti günah kıyan payette Allah canını aladı, cehennem geketedi dedi. Sizlerden bir kişi bir ömür cehennem işini kılıp yuradı. O bulan cehennem ortasında bir zora kaladı. Bugün tövbe kılıyor. Bugünden bambat okuyman da tağlat kılıp çıkadı. Gümmeti maşını vurvaradı. Kaka ketti o. Yani şu aranı hamsana bu muydu? İnnemel amru bil havatin. İşler ahri yakarak ölçenedi. Bir yerde otururkenler hiç kaysımız gururlanmayalık. Çünkü keti ekken saatimiz inabatki alınadı. Mana Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını keyin sefer tüketer miyiz? Ahirede çünkü imtihan, çünkü baralardan muvaffakatli çıkıp, çünkü meşakkatli sabır kılıp zor bulup çıkıp durup hem ahirede parladıyor, ahirimi yakışıkıyım da soruyordu. Çünkü işte dondurup koyandan keyin hem. Yani bu hayatta kılıyken işimiz bizi gururlandırıp koymasın. Bu okuyken namazımız, bu közümüzü tekenimiz, bu Kur'an'ımız çünkü ahirge kararladı. Demek ulamalar da tavbe eşkileri daim açık. Allah da Allah kündüzü asib oyanlarga günahlarını keçiriş için tünde kolumuza tutturadı. Tünde günahı genlerge kündüzü kolumuza tutturadı. Allah keçiradı fakat savaltıradı. Ülgüyse ama. Ülgüyse ama. Demek kent Allah kovasaya bol olarken deyken hantama bizi kalbimizden ötüp kalmasın. Ülgüme karışıkımız var. وَالْقُوهُ فِي غَيَابَةِ الْجُبِّ يَلْتَقِتْهُ بَعْضُ السَّيَّارَ اِنْ كُنْتُمْ فَعِلِينَ Eğer ondan kurtulması olsa ileride işte birbirine kervanlarda yolu da yeter olurken bir tane de kuduk kataşı var iler o şey kervanlar akıya tıkaladı da yurt ileriden çıkıp giderdi. Manaşı işte kas kılıçtı ve atalarına oldu gekelişti. قَالُوا يَا أَبَانَا مَا لَكَ لَا تَأْمَنَّ عَلَى يُوسُفْ وَإِنَّا لَهُ لَنَاصِحُونَ اَرْسِلْهُ مَعَنَا غَدًا يَرْتَعْ وَيَلْعَبْ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ E ota deyişti, nemege Yusuf'tu bizi işanmıyorsunuz. Biz yamanlı rava körmüyemiz o. Biz buna diye koyarız, çıkıp oynayıp, yayarıp keledi. Kelimatı rak. Yerta de yani yiyip içişte ziyadalıydı de yani. Mazaklı damalı keledi dedi. Yakup Aleyhisselam koy varması dediğin iki de sebebini ayet etedi ki, Estağfirullah, Kala inni la yahzununi an tadhavu bihi ve akhafan yakulahu zib ve antum anhu gafilun. Birinciden aldığımdan keçişe beni hapa koyadı. Çünkü
İkinciden, sizler öğün bile avara bop geçseler, sizler baladığın cahada böğürler var. Böğürü balamı yiyip yetiştiğinden korkamam dedi. Onlara yetişti ki, قَالُوا لَا اِنْ اَكَلَهُ الذِّبْ وَنَحْنُ عُصْبَ اِنَّا اِذَنْ لَخَاسِرُونَ Eğer şu 10 tane aşık adam bop durup, bitti ülkemizi böğürge aldırıp olsaydı, hakikaten bir ziyankarlardan balamız da o. Kullas talabı da turu alıştı. Ona şeyi koymazdan, ona maslayı koymazdan alıp geçişti. Anaşı Yakub Aleyhisselam'ın közüden uzaklaştığı bilen söküştü, oruçlu başlaydı. Çünkü onge bugün nafrat-ı adavat kattıgıdı. Öldürüştü, niyet kılışıydı. Onu aldı da söküş ya ki oruçlu hiç nersemez. Anaşı kas kılınken kuduk alıp barıldı ve kuduku çürüştü. Gayabat-ı cub. Bu kişi tüşkende körünmeyi karıştığı derecedeki çukurluk. Yusuf Aleyhisselam ipki asıltırıp kuduğu çürüştü. Kuduğu içi de taş bularıdı. Adamda çürüşken payıda anaşı taşla basıp durup su alıp çıkarır tebeye. Anaşı taşla otkizip koydu Allah Teala. Anaşı taş çıkarıp koydu. Eğer su kuduğu da köp baladığı olsa su geçişe aradı. Peki Allah Teala suyunu yamaz ettirip koydu. Halikele de bu Allah Teala'da kürsatken mihribanlıyları. Eslak olayla şüphetine. وَاَوْحَيْنَا اِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ حَادَ وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ Hala kududan çıkasız, hakeler izge hala bu sözde haberini hem yetkizesiz, lakin ula sezmedi degen hatır camiydi Allah Teala düşürdü. Şunda yaşı 12'de bolan. Yusuf Aleyhisselam. وَجَاءُ أَبَاهُمْ عِشَاءٍ يَبْكُونَ قَالُوا يَا أَبَانَا اِنَّا ذَهَبْنَا نَسْتَبِقُ وَتَرَكْنَا يُوسُفَ عِنْدَ مَتَاعِنَا فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ Subhanallah. Gapirayotgan gapidan o'zi yolg'onchiligini aytib turishibdi. Xudo mahalda kech bo'lganda yig'lab kelishdi otasini oldiga. Yig'i bilan hech narsa hal qilinmaydi, mutahamlik bilan. Tarixda eng odil qozilardan bo'lgan shurohatni oldida bir ayol bilan bir erkak kishi bir masalani kelisha olmay kelishadi qozining oldiga. Shunda ayol qattiq yig'laydi. Qattiq yig'lagan paytda ana shu joyda turgan amosh aytadiki, "Ey qozi" deydi. "Bu yerda" deydi, "mana ayol kishi haqqi o'xshaydi" deydi. "Qarang qanaqa kuyib pishi yig'layapti" deydi. Desa shuroh aytadiki, Yusufni akalari ham otasini oldiga kelgan paytda yig'lab kelishgan edi. Yig'i bilan hukm qilinmasin, adolat bilan hukm qilinsin. Agar yig'i bilan, mutahamlik bilan hal bo'lib ketadigan bo'lsa, haligi usta odamlar, san'atkor odamlar haq bo'lib ketaveradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, ikkita odamni muammo bilan kelsanglar, biringlar ikkinchilardan so'zga usta bo'lsanglar, narigi odam haq bo'lib turib, bu chiroyli bayon qilganligi uchun men insonman men ham. Bunga hukm qilib bermay, Allohdan qo'rqinglar, haqni gapiringlar degan. Demak, hukm bu qo'shningizni, bu da narigi mahalla dedi. Bu qo'shni talab olinmaydi. Ota deyişti, biz birbirimiz bilan yugurup, musabak oynayıp ketip kalpız. Yusuf'ta özü matalarımızı aldı, kaldırıp biz böğür yiyip ketipti. Endi biz rast gapirsa gem işlemi siz de biz gediş yaptı. Söz gapirirler. وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنِنْ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقًا Rast gapirsa gem işlemi siz de bari gediş yaptı. Yani ne degeni bu? Biz hazı yalan gapir yap biz degeni. وَجَاءُ عَلَى قَمِيْسِهِ بِدَمِنْ كَدِبْ Ana şu köylegini konge bulavap gelişti. İbn Abbas aytadı, bir kozunu soyup, konege Yusuf Aleyhisselam'da köylegini birleşerdi. Ve köylegini körsatken payette hüccet kılıp, Yakub Aleyhisselam aytadı ki, bu böğrün nihayette bir mehriban ekağını, balamı hiçki yetliyor, köylegini yırtmaptı da. Sılarda nafsiler özüyle bir işte çıralıklı körsattı. Enni meni işim çıralı sabır dedi. Bana şu, Fasabrun cemil. Wallahu musta'an ala ma tasifun. Yusuf Yakub Aleyhisselam'ın şu yapı başıge musibet yetken adam için ders buluş gerek. Atası olsa, maşinasını oğulab kesse şu haberde eşken lahzada sabır kısa şunge acır bu. Bir yıl iki yıl ötkenden kendi makladı, gönü çıp aladı.
Musibat bo'lganligi, bolasi yo'qolganligini eshitishi bilan fasobrun jami. Endi men ishim chiroyli sabr qilish dedi. Tushunalingmi? Xulosa olaylik, bu faqat eshitib bilan mazax qilib qo'ymaylik. Mashinangizni o'g'irlab ketishdi. Laboyni sindirib ketishdi. Ko'rdingiz, nima deysiz? Yaxshi bilasiz nima deysiz? Shunda sabrun jami deilsa, Alloh shunga ajr beradi. Ajr qilgani uchun mana shu musibatni ustidan ko'proq yaxshilikni beradi. Biz 2 kun 3 kun o'tgandan keyin nima qilamiz? Xolasi xolamasa ko'nikib qolamiz. Iymon mana shu lahzada bilinar ekan. Wa ja'at sayyara farsalu waridahum fa'atla dalwa qala ya bushra hadha gulam wasarruhu bidaatan wallahu alimun bima yasnaun. Endi qissa Yusuf alayhisolamning o'zini oldida qoladi. Ana shu Madiyandan Misrga ketayotgan tijorat karvoni suv olib kelgan odamini quduqqa jo'natishdi. Idishini tushirganda tortdi, suvlashdi, Yusuf alayhisolam osilib olgan edi. Og'ir tortib chiqardi. Chiqqanda ya bushro dedi. Ya bushro degani inson xursand bo'lib ketganda chiqib ketadi og'zidan. O'sha o'zsiz bizning tilimizda. Ya'ni xursand bo'lib ketganligidan katta narsaga erishganligini belgisi. Hali chekiga mashina chiqmasa nima deymiz? O'shaqa deyishdi. Bu bola ehtimol qochoq quldir, yo bir ota-onasi yo'qotib qo'ygandir, deyishdi-da, ana shu matolarni ichiga bekitib qo'ydi. Chunki quldi savdosi nihoyatda bir yaxshi, rojih bo'lgan savdo edi. Misrga olib borishdi, va sharohu bi samanin bahsi darohima ma'dudatin va kanu fihi minaz zahidin. Misrga olib borishdi va shoshilganlaricha arzimagan pulga sotishdi. Sharo sotdi, ishtaro sotib oldi. Ya'ni Abdulloh ibn Abbos aytgan ekanki 20 dirhamga sotdi degan ekan. Va kanu minaz fihi minaz zahidin. O'zi muhtoj emas edi pulga ular deyapti. Insonni to'ymasligi ishora bu yerda. Ana shu paytda inson Yusuf alayhisalomning yoshi 12 deydi. Yusuf alayhisalomni Misrni vaziri, iqtisod vaziri sotib oladi. Aziz deyiladi mana. Aziz degan kalima u paytda ana shu poshshoni vazirlarga beriladigan, xususan iqtisod vaziriga beriladigan nisbat bo'ladi. Va qala allazi ishtarohu min Misr li imratihi akrimi maswa asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Yusufni sotib olgan kishi Misrlik. Ayoliga aytdiki, bunga yaxshi muomala qiling. Ajab emas bizga foydasi deb qolsa yoki farzand qilib olsak. Bu vazir bepushtida, yaramasida ayollarga. O'shuning uchun farzand qilib olamiz degan umidni ham qo'yib qo'ydi. Alloh taoloning Yusuf alayhisalomga ne'matlari mana shu musibat ichida ham bo'ldi. Suvga tushganda toshda o'tirib qolishi, qul bo'lib sotilgandan keyin ham xuddi vazirning uyida o'g'lidek katta bo'lishligi. Halolat Alloh minnat qiladi bularda, qomalib qolgandan keyin. Yusuf alayhisalom vazirning uyida xuddi uni o'g'lidek katta bo'ldi. Qul bo'lishiga qaramasdan o'g'lida qayashadi. Vazirning uyidagi qasrni idorasini Yusuf alayhisalom qo'liga oldi. Hunarli ham bo'ldi, ilmli ham bo'ldi biz aytmoqchi. Lekin qul edi. Qullarga qanaqa muomala qilinadi? Va kazalika makkanna li Yusufa fil ardi va linuallimahu min ta'vilil ahadis wallohu ghalibun ala amrihi walakin aktharun nas la ya'lamun. Shunday qilib biz Yusufni yer yuzida makkannahu zo'r joylashtirib qo'ydik. Va biz unga tushlar ta'limi, ta'vilini ilmini berdik. Alloh taolo o'zining ichida g'olibdir, lekin insonlarning ko'pchiligi buni bilmaydi. Mo havo issiqligiga mana yarim soatdan o'tib qoldi, sal qimillab olsak qon aylanadi akalar. Sallallohu alayhi rasulillah. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad. ولما بلغ اشده اتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين u balog'at yoshiga yetgandan keyin biz unga hikmatni va ilmni ato etdik muhsin bo'lgan bandalarimizni mana shunday mukofotlaymiz bu qissa oshcha yaxshida o'shuning uchun uyqusirashliklar xolamayaplar bu birorta bir jumlasini birorta bir so'zini o'tkazib olishlikka o'tkazib olishga xato bo'ladi Yusuf alayhisalom shirkdan, inhirofdan, zalolatdan, osilikdan, uzoqlikdan, poklikda yashadi. Poklikni ulug'laydi.
Alloh taolo Yusuf alayhissalomga ilm, hikmatni ato etdi. O'zini zamonasidagi kishilar ichida eng olimi, eng bilimdoni bo'ldi. Alloh taolo Yusuf alayhissalomni ana shu zino fitnasi bugunga qadar qanaqa sifatlar bilan sifatladi? Eshitib turaylik. G'ulamun alim, bilimdon yigit. G'ulamun halim, halim yigit. Ataynahu hukman va ilma. Ilm va hikmatni ato etdik. Minal muhsinin, yaxshilardan edi. Shunaqa sifatlarga ega bo'lgan yigit zinoga rag'bat qilishiga mumkinligi aqli bor odamga to'g'ri kelmasligi kerak. Ya'ni Yusuf alayhissalom o'zi ham xoladi, unga qarab qo'lini cho'zib tashab qoluvdi, ina mo'jizani ko'rib qaytib yubordi degan ba'zi noto'g'ri rivoyatlar ham yo'q emas ekan kitoblarda. Lekin payg'ambarlarning shonida gapirayotganimizda tilimizga ehtiyot bo'lishimiz kerak. Kimga deyin, u ham bitta odamita deyotganda tilimizni tishlaylik. Chunki bu minglagan, millionlagan ehtimol hisobsiz bo'lgan bandalarni Alloh taolo tanlab olgan bandalari. Ular haqida gapirgani ehtiyot bo'laylik. Al ulama varasatul anbiya degan Rasululloh. Olimlar haqida gapirgani tilimizga ehtiyot qilaylik. Ko'p eshitib qolamiz shu narsani. U palonchi palonchi. Olimlar payg'ambarlarning merosxo'rlari deyapti. Ana shu merosxo'rlari bo'lgan olimlar haqida gapirganda ham ozgina hurmat saqlaylik birodarlar. Varovadat xullati huwa fi baytiha an nafsi. Yusuf alayhissalom 17 yil kelganda necha yil o'tdi? 5 yil o'tdi. Alloh taolo husniga husn, chiroyiga chiroy qo'shdi. Yusuf alayhissalomni go'zal bo'lgani haqida juda ko'p eshitganmiz. Lekin bu go'zalligini biz tasavvurimizga sig'dira olmaymiz. Mana payg'ambarimizdan bir hadislar keladi. Olimlarda ta'rif keladi mana shu hadisga. Eshitib turib aql bovur qilmaydi. Rivoyatlarda shuna kelarkanki, Yusuf alayhissalom 17 yil kirganda bir devorni yonidan yursa, yorug'i, jamolini, nuri devorga akslanardi deyiladi. Shu darajada chiroyli bo'lgan. Lekin nima bo'lganda ham Yusuf alayhissalomda chiroyi hech kimga berilgan emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam merosga ko'targanlarida Yusuf alayhissalom bilan uchrashgan ana shu osmonda. Vaytan Rasululloh laqad utiya shatral jamal, shatral jamal berilgan ekan u kishiga dedi. Nima endi shatral jamal? Mana shu shatral jamalda mufassillar shuni tarbiyalar ekanki, Alloh taolo go'zallikni chiroyli yaratib, ikkiga bo'ldi degan ekan. Yarmini mahluqotlarga tarqatdi. Odamlar, hayvonlar, qushlar, baliqlar, tabiat. Yarmini Nechi milliard milliardga bo'lib tashlanganda qanaqa chiroyli odamlar bor. Qanaqa chiroyli bir hayvonlar, chiroyli bir tabiat manzaralari bor. O'sha chiroyni ko'rgani shahardan tashqariga chiqmayapmizmi sayil qilib? Endi butun mahluqotlarga, qiyomatgacha yashaydigan odamlarga sochib qo'yilgan chiroyni teng yamini o'zi olgan Yusuf qanchalik chiroyli bo'ladi? Subhanalloh. Endi u chiroyni yaratgan Alloh o'zi qanaqa chiroyli ekan? Va fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Mana shu narsada musobaqa o'ynaylar, musobaqa qilsinglar deydi Alloh taolo. Nimada? Allohning diydorini ko'rishlikka bo'lgan musobaqada biringlar ikkinchilardan o'zinglar deydi. Biz nima qilyapmiz? Biz har qanday narsada musobaqa o'ynaymiz. Kiyimda, pulda, bilamiz endi. Lekin mana shu narsada nima qilmaymiz? Musobaqa qilmaymiz. Bitta nuqta. Shu nuqtadan bu yoqqa qarab yursa inson zo'r yashaydi. Bu yoqqa qarab yursa qiyin yashaydi. O'zidan holi xarobroq bo'lgan odamlarga qarasa zo'r yashaydi. O'zidan holi tijorat, dunyo matosi ko'proq bo'lgan odamga qarab yashasa hayoti mashaqqatdan iborat bo'laveradi. Shunday emasmi? Musobaqa o'ynaydi odamlar. Alloh taolo mana shu narsada musobaqa o'ynaylar deyapti. Palonchi mana qildi, men buni qilmadim. Palonchi borasi mana qilib berdi, sen qilib bermading. Ha, palonchini borasi mancha Qur'on yodlabdi. Palonchini borasi mancha bir hadis yodlabdi. Nimaga sen yodlamaysan demaymiz. Chunki farzandlarga qo'yayotgan o'lchovimiz ham qanaqa? Mo dedi, ot bollanishida dedi, yaroqli bola chiqdi dedi. Nimasi uchun yaroqligu? Toparman bo'ldi-da. Onasi ingliz sal qaroroq bo'ldi, chunki u toparman emas. Bizda toparman bola yaxshi. Hali o'lganda ko'ramiz, qaysi bolamizdan ko'proq ajr bo'lar ekamiz. Vazirning ayoli Yusuf alayhissalomdan mana bu go'zalligini oldi tura olmadi. Qiyin bo'lgan ayolga. Chunki bunaqa chiroy
ki ege bogan yigitte yüzde kul bo'lib turishligi kofir bo'lganlar uchun umuman musibat edi. Chidomadi oldida. Va eshiklarni bir kitdi, yeriga targali ko'rganda yasam tusandi qildi, eng chiroyli qimmatbaho kiyimlarni kiydi, vazirning xotini u. Va Yusuf alayhisalomdan ravodat xu, yumshoqlik, ulfatlikni talab qildi. Unga yaxshi muomalada erkalashligini xohladi. Qo'lidan kelgan hamma maqsad yetkazadigan vositalarni qildi. Va g'allaqatil abrab va qolat haytalak. Eshiklarni berkitdi va yonimga keldi. Yusuf alayhisalom ana shu so'zni eshitishligi bilan shu vaqtda o'zi zudlik bilan qola ma'adalloh. Innahu robbi ahsana maswaya innahu la yuflihu zolimun. Alloh saqlasin. Axir ana xo'jayinim menga muomalani zo'r qilgan bo'lsa, o'zini o'g'liga katta qilgan bo'lsa, qanday qilib uni ayoli bilan zino qilaman? Zolimlar hech qachon najot yetmaydi dedi. Ya'ni ko'rinmaymasi Yusuf alayhisalom. Kofir bo'lsa ham xo'jayinini qilgan yaxshi muomalasi nima qilyapti? Bilyapti. Fahsh, zino, zulm insonda albatta halokatga olib boradi. Fahsh ko'paygan joyda, zino ko'paygan joyda o'lim ko'payadi degan rivoyatlar bor. Fahsh, zino faqrlik keltiradi degan joylari bor. Ehtiyot bo'lish kerak musulmon odam bunasida. Ya'ni Alloh taolo Yusuf alayhisalomga bergan shuncha fazildan u kishi bu ishga avvaldan qarshi bo'ldi. Xo'jayinining yaxshiligini unutmaganida. Qanday qilib bu narsadan xabardor bo'lgan kishi fahshga qo'l ursin. Valaqod hammat bihi va hamma biha. Mana lug'atdan xabari bo'lgan odamlar ikkala kalima bir xilga o'xshaydi. Hammat bihi unga tashlandi, unga qo'lini uzatdi. Va bu muannas jinsida kelayotgan bo'lsa, hamma biha. Ham kalimasi bir arab tilida shunday bir nozik tilki, bitta so'z bir joyda oq ma'nosini bersa, yana bir joyda qora ma'nosini berishi mumkin. U qaysi kalimalarda o'rnida kelishligiga bog'liq. Arab tilini murakkabligi ham shunda. Bitta kalima kelyapti. U ham hamma deyapti, bu ham hamma deyapti. Ham kalimasi qasd qilishlik, niyat qilishlik ma'nosi bor ekan. Va yana bitta hamni ma'nosi tezda fikr yuritishlik degan ma'nosi. Demak, vazirda xotini qasd qilib qo'lini uzatdi. Yusuf alayhisalom bu narsani fahshlar haqida fikr yurgizdi. Tezligi bilan fikr yurgizdi. Mana shu yerda aytsakki, ko'chada ketayotgandim. Ko'chada ketayotgandim. Sig'lanib ketdim. Agar Ahmad ushlab qolmaganda nima olardim? Yiqilib tushardim. Demak, nima bo'pti? Yiqilmoqdanmi? Laqad hamma bihi va hamma biha laula arra burhana robbihi. Agar Robbisining hujjatini ko'rmaganda deyapti. Ehtimol qasd qilishi mumkin edi. Demak, qasd qilgani yo'q. Tushuntiradimi misol bilan? Toylib ketdim, shunday yiqilib ketayotdim, Ahmad tushib qoldi meni. Demak, men nima qilmoqman? Agar Ahmad tushib qolmaganda yiqilib tushardimmi? Agar Allohning mo'jizasini devorda ko'rmaganida ehtimol qasd qilishi mumkin edi deyapti bu yerda. Demak, qasd qilgan emas. Ba'zi mufassirlar Yusuf va ana shu ayol bilan yotishga harakat qildi, keyin Allohning mo'jizasini ko'rgandan keyin bundan qaytdi degan so'zlar bor, bu to'g'ri emas. Ro'zador odam kunduz sig'ida ko'chada oqayotgan suvni ko'rib turib, shundan ichsam degan xayol o'tadi kallasidan, shunday emasmi? Lekin ichmaydi. Ro'zador bo'lganligi uchun. Lekin xayolidan o'tadi. Yusuf alayhisalomning xayolidan o'tishlikkan fursat bo'lmadi. Tashlangan paytda Alloh taolo shunday mo'jizani ko'rsatib qo'ydi, orqaga qochishlikdan boshqa narsani topmadi. Alloh taolo bandasini saqlasa, shuna qilar ekan. Qisanmi, qilmasanmi degan fursat ham bo'lmadi. Alloh shart mo'jizani ko'rsatdi, xayolga kelib ham ulgurmadi bu narsa. Yana qaytaramiz, Alloh saqlaydi bizni. Biz Alloh tomonga qarab bitta qadamni bosamiz, Alloh ikki qadam bizga qarab bosadi. Allohga to'ngib, Alloh insob bersa namoz o'qiyman deyotgan odam jin insob qilsa. Suvga bir qadam bossangiz, yana bir qadam yaqinlashasiz. Turib olsangiz turaveradi suv ham. Shuning uchun insondan birinchi qadam bo'ladi, Alloh taolo bandani hidoyat qiladi. Mana endi hozirga kelgan betimiz o'sha keyingi suhbatga
talab bo'lgan. Buni boshlasa yana kirib ketishimizga to'g'ri keladi. Vaqtimiz payoniga yetib qolgan bo'ldi. Inshaalloh keyingi suhbatda Yusuf alayhissalomni ana shu devorda ko'rgan burxoni hujjati nima edi? Ana shu joydan to'xtatamiz va ana shu joydan keyingi suhbatni inshaalloh davom ettiramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.